Yurt tinchligi uchun xizmating ibodatdir aslida bilsang. O'zbekiston axir jannating. Sadoqatla xizmatin qilsang. Dilda g'urur, kasbga mehrla. Erta tongdan bosasan qadam. Kimlarnidir insofga chorlab, ezgulikka berasan yordam. Yo'l bexatar, senga bayram shu. Shaxs xavfsizdir, demak natija. Omonlikni etasan orzu, ravon yo'lni qilasan reja. Seni maqtov qiziqtirmaydi. Burching yenga olmaydi tahdid. Hamma to'yib uxlagan payti jinoyatni etasan ta'qib. Axir yurtning posboni o'zing va ahdinga sodiq qolasan. Haqni qaror toptirsa so'zing yengilgina nafas olasan. Yo'lga tartib intizom kerak. Shuni doim etasan talab. Ko'ksing tepar tog' kabi yurak, qonun turar unga o't qalab. El tinch bo'lsa senga yetar bas. Duolaring ro'yobi shudir. Farovonlik uchun qilding qasd. Ona vatan omon mangudir.